Alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari, bizlarni doimiy kuzatib boruvchi muxlislarimiz, mijozlarimiz. Bugun sizlarni Turu 8 Akula modelimizni обзор ini qilib o'tamiz va bu haqida ko'proq ma'lumot berib borishga harakat qilamiz. Chunki bu akula дробилка larimiz hozir ayni vaqti sezoni, makapoyalar pishgan vaqti, силос qiladigan vaqt hisoblanadi. Bu aynan o'sha силос qilib beradigan apparat hisoblanadi. Xuddi Jaguar bilan bir xil силос qilib beradi bu apparatimiz. Buni hozir sizlarga to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Bu дробилка miz 220 ga ishlaydigan, ya'ni bir fazga ishlaydigan akula дробилка larimiz ichida eng yirigi hisoblanadi. Mana bitta parametrlarni bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. 2026 yil 6 oyda zavoddan chiqqan, sof og'irligi 165 kilo bo'ladi. 4 kilovatlik Max motor bilan jihozlangan. Va mana bu yerda mana скорость рычаг ini ko'rishingiz mumkin. Bekorga скорость рычаг demayman. Bu yerdan buni tezroq harakatlantirishingiz mumkin yoki sekinroq. Ya'ni chiqazayotgan силос imizni mayinroq yoki yirikroq chiqazishingiz mumkin. Buni endi bitta ichidagi pichoqlarni ham bitta tomosha qilaylik. Mana pichoqlarni tomosha qilsanglar, так 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 qator kombay pichoqlar bu yoqda. Chiqishda bu poyalarni ikkiga bo'lib beradi. Bu chopqi pichog'imiz 6 ta bo'ladi. Mana bau birinchi urilgan bo'ladi. Каленый kuydirilgan po'lat bilan ishlangan, qarang, ko'rishingiz mumkin. Bu chopib beradi. Bular ikkiga bo'lib, chiqazib, poyangizni mayin qilib beradi. Endi lentalariga keladigan bo'lsak, mana lentasini ko'ringlar bu tomonda. Mana enini ko'ryapsizlar. 28 santimetr bo'ladi temir lentasini enliligi. Buni umumiy uzunligi salkam 2 metr bo'ladi. Og'irliklarni ko'rdingizlar. Mana motorni bitta ko'rsataylik. Motorimiz Max motor, tepada mana datchiklari bor. Tokni ko'rsatib turadigan juda kuchli Max motor bilan jihozlangan. Balonlarimiz ham подшипник li, bu tomonda tormozli balonlar. Buni endi to'liqroq buni ishlash jarayonlarini hozir sizlarga yana ko'rsatib o'tamiz. Buni hozir sizlarga o'sha mahsulotimizni mana shu narsadan, дробилка dan o'tkazib, qanaqa mayin qilib chiqazishini, qanaqa ishlashini sizlarga ko'rsatib beramiz va oxirida buni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Keyin bizada доставка lar mutlaqo bepul O'zbekiston bo'ylab. Har bir mahsulotimizda o'zimizni brendimiz bilan Bao kompaniyasidan olgan mahsulotlarni ichida har birida mana shunaqangi futbolkalar, arzimas bo'lsa ham futbolkalarimiz bo'ladi. O'shandan bilsangiz bo'ladiki, siz Bao kompaniyasidan, ya'ni Bao kompaniyasini Xitoyda mahsulotini xarid qilayotganligingizni bilishingiz mumkin. Unda keyingi etapga o'tamiz. Buni ishlash jarayonlarini poyalarni chiqazib, sutasi bilan maydalab ko'rsatib beramiz. Unda ketdik. Akalar, mana buni yig'ib taxlab oldik, toklarni ulab oldik. Endi Xudo xohlasa mana maka poyamiz bor, ko'rsataylik-da buni. Mana sutalari bilan mana endi mana shu narsani живой hosilarga sutasi bilan mana shunaqa makka poyani hozir chiqarib ko'rsatib beraman. Дробилка miz bu 408 modeli hisoblanadi. 220 ga ishlaydiganlar ichida eng kattasi. Buni hozir qanaqa quvvatga egaligini ko'rsatib beraman. Bu haqiqiy Jaguar hisoblanadi. Jaguar qilgan ishni ikki barobar tez ham taxlab силос qilib beradi. Любой xonadonga shunday olib borib ishlatib, 220 tokka ishlatib ishlataverasiz. Faqat tokingiz yaxshi bo'lsa bo'ldi. 200 va undan baland toklarga to'liq bo'lsa tokimiz ishlab beradi. Так, boshladikmi unda? Bismillah. Ha, lentasi qarang. Ya. Bunaqa qilib chiqazish uchun bu дробилка emas bu. Bunga mana shunaqa qilib solish kerak. Mana ko'ryapsizmi mana? Kelinglar. Mana endi bitta ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, mana tayyor bo'ldi silosimiz. Mana mayinligini ko'ryapsizlar. Bemalol qoplarga joylab, salofan qoplarga tuzni sepib, bosib, qishga zaxira qilib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki mana shu holatida hozir shunday bersangiz ham nish qilmasdan yuraveradi. Mana 408 model Akula дробилка mizni, bu 220 ga ishlaydiganni eng yirigi hisoblanadi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, hozircha narxlarimiz 5 million 500 bilan 300 gacha yetib boradi. Mana shu ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Yetkazib berish mutlaqo bepul. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi uchrashuvda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.